Assalomu alaykum do'stlarim, like bosishga shoshasan do'stlar, xush kelibsiz. Bugungi video roligimizda PUBG Mobile emas do'stlar. Edi do'stlar, PUBG kimdir Nef State dedimi, kimdir New State American of the World Championship in the New Year. Qarochi, xullas biza bugun yenge chiqqan, sveji chiqqan o'yinni o'ynaymiz. PUBG New State do'stlar. Inglizchani yorib qo'yamiz. Xo'sh do'stlar, bugungi PUBG New State o'yinini biz hozir birgalikda o'ynaymiz. O'ynashdan oldin do'stlar, sizlarga o'tgan safardagi videoyimizdagi konkursning g'olibini aniqlaymiz. Buni ashyo ekranda ko'rasiz o'zingiz do'stlar. Kim yutganini tabriklaymiz. U odamga mana shu sovg'alardan bittasini tanlab olish imkoniyati bor. Bo'lmasa bu videoyimizga o'sha konkurs kommentariy, like va podpiska qilishingizlar o'zingizlar bilasizlar. O'sha yana sovg'alar do'stlar, davay bo'lmasa davay like'larni yozsam bosib kommentariyga o'xlashinglar, davay konkursdan qolib ketmanglar. Bo'lmasa biz cho'z o'tinimiz opoqsini o'yinimizni boshladik. Xo'sh, o'yinimizga kirib oldik va mana telefonga qaytdik do'stlar. Bu PUBG New State telefonda o'ynaymiz. Hali kompyuterda yo'q ekan bu. O'shancha telefonda o'ynaymiz va do'stlar, mana kirdik. Men azgicha bo'lsam skillarni balobatlar mana do'stlar, maklarni qarochi biz ham kuchaytirsak. O'sha endi mana tepada ko'rayotgan bo'lsangizlar 120 sendi, bu yerda qanaqadir M bo'lib turgan ekan. Qarochi biz tanat qildi yozuvchi Royal Pass olgan do'stlar. Oho do'stlar, Jumanji bo'lib ketdi. Yo, Jumanji do'stlar. Oho. Yaxshi. Bo'ldi do'stlar. Ketdi o'yinga. Hamma tayyor bo'lsa, uni endi boshlab bo'lib ketdi. Oo, samolyotlarni qaraydi, samolyot desa samolyot. Tushunmadim, erangil. What? Sanuk bu, erangilmi bu? Так, ну мы Bunyod Kos stadioniga tushamiz. O, parashyut qaraydi, erib ketyapti. O, mana bu mashina qaraydi. Oo, do'stlarim, mana buni qaraylar. Donatır buyurun bize. Oooo, mesen bre, çişke. Bot idi, kardeş mesen. O mesen şu down olur bu gibi arada bana. Kibini kalıyla o, kibini kalıyla o. Oooo, kaptar boss. Oooo, ana koyat, öldürürken bana bunu. Aştak burada da mamın oynayış. Aştak burada da. Aştak burada da. Aştak burada da. Vay kellem. Vay kellem. Hop! I believe I can fly. Yes! Kamchilik qoldik. Bu o'yin meniki bo'ladi. Qanaq qilib, tegmadim men unga. Shunda basharasiz pritsel oldimi shunda? O'zbekiston do'stlar, O'zbekiston bayrog'ini tanlaymiz. Isbozvat. Like. Mana do'stlar, o'zimizdan erangilimizga qaytdi. Voho, ancha o'zgarish bo'lib ketdi bu yerda. Qaranglar, u ant yopib qo'yibdi. Olni ochib yubordi antlar. Sakra toshpat. Ketdi kallol bilan chishga.
İhe. Gijduanski bolla çoti, gijduanski bolla. Qanaq qilib o'ldiradi bular, ey? Hey, what happened? Bu qiyin kellilerim şak kıldı kelliler. Hoppa. Mevre çıkı kaç koç olsun. Rondan kursiyan bularken poksana. Kim kat yürüyanla. O sakrar nima qilibdi? Voy. Endi yetib keldim bularga. Och. Voy, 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 voy boş barib qaldı. Voy, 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 voy boş barib qaldı, boş barib qaldı. Nima bo'ldi? Kibr katletma. Kibr katletma. Voy, ey, kibr katletma. Kibr katletma. Uy, urildik. Oho, bırakışke, katke. Opa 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 kakka yukarı attı böyle baka. Yakşı. Yakşı. Evet şu. Qazlashmaman bilan. Voy, voy, nima raqda shomman. Mana shu kibru bitsa mana, kibru bitsa. Vashcha kibru bitsa mana, kibr, qarochi. Voy, onni balon tesh qo'ydi. Ay. Mashina ochib ko'ramiz, qani do'stlarim. Tak, omad kelarmi ekan shunday bitta qani ochamiz. Bu drop, drop, drop. Voy, nok bo'ldim ama kamandam sen, kamanda yaratçı. Emel abi, şir kotarıydı ne göre, kotarıydı. Kotarıydı. Ya, öldürsün. I'm better hit him with the rest, let him hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah, sack it up and then I double it. No time for mumbling, show him where trouble is.